Montenegro İngilizce dedi. Ivan Josevic, Dinamo baş murabbi, Vesko Stešović. Stešović ne hali bilmeymiz. Men bilmeyman har qalay. Lekin bitta narsasi yo'qdi. Bugun 3 ta hujumchi bilan o'ynayapti. Varda bor, uchrashuv komissari Sherzod Rajabov. Kolegdach nazoratchi prinsipiallikni taqdim etsa kerak har ikkala murabbiy tomonidan. Vesko Stešović nitaga bo'lib o'tadi. Dushanba kuni esa Paxtakor Qizil Qum uchrashuvi bilan turga yakuniga kerak shekilli maydon egalari tomonidan amalga oshirilgan hujum. Mana bu yerda esa ko'rganingizdek Bektemir Abdumannonovga qo'pollik ishlatilgan. Himoyachi bilib bilmasdan unga ta'sir o'tkazgan. Ko'rmagan. Sababi ham lekin var bor. Yo'l yo'lakay tutib olib ag'dardi uni. Bo'y masalasida, gavda masalasida. O'yindan tashqari holat yo'qmi? Yo'q va o'ng qanotdan amalga oshirilayotgan jizzaxliklarning hujumi zarba uchun imkoniyat beriladimi? Beriladiganga o'xshaydi. Qani? Ayibxon Nomanov. Yo'q, ofsayd yo'q ekan. Ivan Josevic qop ketgan, 100% qop ketgan va mana bu yerda Jasur o'ziga to'pni yetkazib bersa bo'lmasmidi? Sanjar Shohmedov ayibxon. Hala ko'chiyana. Qoidani yo'qmi? Shohsodjon Nematjonov. Shohsodjon Nematjonov, Bektemir Abdumannonov va jarima maydoni ichiga yetib uzatma, osh bilan harakat va dastlabki xavfli vaziyat Sug'diyona darvozasi oldida vujudga kelyapti. Shohsodjon Nematjonovning zarbasi. Hozir o'ta tahlikali bo'ldi. Zo'r kombinatsiya ijro etildi. E'tibor qiling. Zabihullo yutib chiqqan edi Marko Kolakovich. Jasurdan zarba. Hech kimga tegmasdan maydon tashqarisiga chiqib ketyapti. Bu yerda Javohir Qahramonov o'ldirib bo'lgan to'pni. Ana endi zo'r imkoniyat zarba Sanjardan va sal bo'lmasa namoyish etiladi. To'p darvozaga borib tushganda bormidi? Xos motivatsiya bo'lgan bo'lardi. Ha, qandaydir santimetrlar farqi bilan to'p yuqoridan o'tib ketyapti. Sanjarning Torx ham Javohir Qahramonov ham. Lekin aslida nima bo'lgan? Ha, birinchi bo'lib Shukur Sattorov to'pga ulgurgan. Keyin to'q. Etof. Zarba va gol emasligini afsus bilan ta'kid qildi. Hozir ko'ramiz. O'yinda tashqari holat yo'q. Bo'ldi hala degan ekan. Gap bo'lyapti. Ayfon Nomonov bilan to'qnashuv. Tursaga juda tekkan deb hisoblayapti. Bo'lganda yaxshi. Mana bu yerda hozir zarba yo'llandi va gol. Hisob ochildi. Yarim himoyachi. Mana qarang. Egasiga aylanadi. Abror Toshqo'ziyevdan uzatma bor. Darvozabon to'pni qaytardi. Ibrohim esa Dmitriyevich. Ko'ram ikkalasimi yoki ha, ikkalasi. Boshqan. Dmitriyevich qahramonlarcha turgan va to'pni ham qaytargan. O'rnidan turgan. Qolgan edik.
hiç narsa yo'qotmadingiz, hech narsani o'tkazib yubormadingiz. Mana bu to'xtalish sabab o'yinda anchagina yaxshigina pauza vujudga kelgan edi. Hisob o'zgargani yo'q. Stanislav Andreyevga nisbatan ishlatilgan gol. Aldamchi harakatlar bilan o'tadimi? O'tdi va yetkazib berishga ham muvaffaq bo'ldi zarba Sanjardan. Biroz top oyoqqa tegmagan qandaydir kichik farq bilan top yaqinlashdi. Shu nuqtada hozir yaxshi hujum tashkil etishmoqda mehmonlar va mezbonlar darvozasi oldida hujum va bu hujum gol bilan yakuniga yetyapti. O'sha so'nggi tayanch nuqtami haqiqiy egasiga aylanib oldi. Faqat unga bir yaxshiroq jamoa topib bersa, aynan uning o'sha nuqtasidan foydalanib azizan hujumlarni tashkil etadigan jamoa bo'ladigan bo'lsa, bu Karim Pavlichning potensiali juda ham oshib ketadi va jamoaga ham anchagina foydasi tegadigan futbolchi bo'ladi. Zabihullo O'rinboyev vazifasini ado eta oldi. Yosirdan uzatma bo'ladi, bor uzatma qaytarildi. Sanjardan zarba. Mana endi qaytarib qolgan edi. To'xtatmasdan tepadigan xilidan yo'lladi. Jasur Ahmedov va aynan shu sabab tufayli yana gol kiritmasi o'tib o'tmadi-yu, lekin o'tdi. Zabihullodan zarba va ajoyib gol. Chiroyli gol, ajoyib gol. Bo'rinov hisobda oldinda borayotgan maydon egalari ikkita gol o'tkazib yuborib, hisobda orta qolaq boshladi va hisobni tenglashtirishga muvaffaq bo'lmoqda. Nimadir qilib ketsa bo'ladi, faqat tartibliroq o'ynash kerak. Tartibli o'yin Yovan Yosevichda bo'lmadi, aynan uning xatosi sabab. Mana ko'rishingiz mumkin, Sardor Sardorov gol urib ketmoqda. 2-2 maydon egalari hisobni tenglashtira olishdi. Hali ham bu hammasi emas. Buni ham nazarda tutgan buyuk o'yinlar uchundi. Mana imkoniyat, 3-chi gol uchun zarba. Yo'q. Futbolchilari va 3-2. 3-3. Ana harakat bor Abdumannonov. Temir. Biroz aniq. Endi hali tajriba kerak baribir. Tajriba esa mana shunday holatlarda, mana shunday o'yinlarda anjaran charchab qoldi. Qiziqish bor. Va So'g'diyona Metallurg o'rtasidagi 5-chi tur uchrashuvi da'vogar bo'lib katta sahnaga chiqib gol egasiga aylangan edi, ammo Sardor Sardorov 79-daqiqada yana hisobni tenglashtirdi. Qisqasi durang natija.